Shahnozaxon fevral oyini chin ma'noda adabiyot oyligi desak aslo mubolag'iga yuz tutmagan bo'lamiz. Yaqindagina Alisher Navoiy bobomizning 581 yilligini munosib tarzda keng nishonladik. Qolaversa endi Zahiriddin Muhammad Bobur bobomizning tavallud ayyomlarini ham nishonlash arafasida turibmiz, to'g'rimi? To'g'ri, albatta. Bilasizmi, Fayziddin, Zahiriddin Muhammad Bobur shaxsini tilga olganda, albatta unga qo'shimcha tarzda mumtoz adabiyotimizning yirik vakili, tarixchi, olim, geograf, Boburiylar sulolasi asoschisi hamda Temuriy shahzoda nomlarini qo'shib ta'riflasak ham maqsadga muvofiq bo'ladi. Albatta, bu fikrlaringizga men ham qo'shilaman. Umuman olganda, turkiy til rivoji uchun munosib hissa qo'shgan har bir tarixiy shaxslarni biz e'tirof eta olamiz. Albatta, shuningdek Temuriy shahzoda Zahiriddin Muhammad Bobur hayotining turli talatuplarga boy umr yo'li haqida mutaxassislar bilan, ya'ni boburshunos olimlar bilan birgalikda suhbatlashsak, menimcha to'g'ri bo'ladi. Ayni maqsadda studiyamizga boburshunos olim Botir Yo'ldoshevni taklif etganmiz. Keling, birgalikda ularni kutib olsak. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xushkelibsiz. Ko'rsatuvimizda sizni ko'rib turganimizdan xursandmiz. Siz bilan suhbatimiz ulug' shoir haqida bo'ladi va ularning hayoti, ijodiy yo'llari bugungi avlod uchun qanchalik ahamiyatli. Dastlab shu haqda suhbatlashsak. Rahmat. Assalomu alaykum. Zahiriddin Muhammad Bobur insoniyat tarixidagi noyob shaxslardan biri sanaladi. Mana 5 asrdan beri nafaqat bizni o'zbek xalqimiz, Mavarounnahrliklar, balki o'sha Bobur asos solgan Hindistonda va bugungi Pokistonda, Eronda, Bangladeshda va boshqa mamlakatlarda Bobur ijodi keng o'rganilmoqda. Hattoki Afrikada Bobur nomini afrikalik Misrdan olima professor Majida Mahluf xonim arab tiliga tarjima qildi. Amerikada Bobur ijodiga juda katta qiziqish bilan qaraladi. Bobur Yo'lbars, Harold Lamb yozgan asar yoki bo'lmasa bu o'rinda tekstlarning Boburnomani ingliz tiliga qayta tarjima qilishi, Yevropa tillariga Boburnomani tarjima qilinishi va shu bilan birgalikda Bobur divonining nafaqat turkiy olamda, balki birgina misol keltirib o'tishim mumkin, rus tiliga Steblova tomonidan tarjimasi amalga oshirilganligi, Boburning ajoyib asarlaridan biri Mubayinning qayta-qayta chop etilishi va uning hajga boruvchilar uchun ma'lum bir o'rinda qo'llanma sifatida qo'llanishi ahamiyatga ega deb hisoblasak, Boburning o'zining shaxsiy xususiyati, uning serqirra ijodi, ya'ni u nafaqatgina shoir, balki davlat arbobi, mohir sarkarda, tarixchi, geograf, olim edi. Bugungi yoshlarimizga Boburning ijodini o'rganish, uning Boburnoma asarini qayta-qayta o'qishni albatta tavsiya etamiz. Bu sohada hukumatimiz olib borayotgan ishlar, sizlarning olib borayotgan ishlaringiz tahsinga sazovordir. Tashakkur. Rahmat javobingiz uchun. Mana boya o'zingiz ham ta'kidlab o'tdingiz, Zahiriddin Muhammad Boburning hayoti bugungi kunda yoshlarimiz uchun ham o'ziga xos motivatsiya bo'la oladi. Chunki aynan 12 yoshida buyuk sarkarda davlat tepasiga kelishga majbur bo'ladi va juda ham mashaqqatli sinovlarni bosib o'tishga, ya'ni mardonavor bosib o'tishga to'g'ri keladi. Shu haqda ozgina gapirib o'tsangiz. Bobur 11 yosh 4 oyligida hijriy yil hisobida 12-chi yil ekitayotgan bo'ladi. 12 yoshda Farg'ona viloyati poytaxtida taxtga o'tirdim, podshoh bo'ldim deb uning asari boshlanadi. Endi Boburdagi o'sha qiyinchiliklarni yengib o'tish, og'ir kunlarda sabr qilish, chaqning barcha jabru jafolarini boshidan o'tkazishi, qahraton qishda qolib ketishi, jazirama issiqlarda, cho'llarda, tog'larda va umuman qaysi bir ma'noda ko'chmanchi hayot kechirishi, to o'z davlatini asos solguncha, ya'niki Bobur o'zining asosiy maqsadi Temuriylar saltanatini saqlab qolish kabi buyuk maqsadni oldiga qo'ygan edi. Mana shu hissiyotlarni yoshlarimizda, bugungi ilm o'rganayotgan yoshlarimizga ham, bunyodkorlik ishlari bilan shug'ullanayotgan yoshlarimizga ham mana shu xususiyatlarini o'zlashtirishni tavsiya etamiz. Zahiriddin Muhammad Bobur bobomizning davlat ishlaridagi o'rni ham beqiyos ahamiyatga ega. Mana shu jihatni xalqaro maydonda qanday baholashadi? Xalqaro maydonda ochiqni aytib o'tishimiz kerak, bizda o'sha ma'lum bir davrda, ya'niki mustaqillikdan ilgargi davrlarda Bobur shaxsiga, Amir Temur shaxsiga boshqacharoq munosabatda edi. Mamlakatimiz mustaqillikka erishganidan so'ng mana shu buyuk sarkardalarimiz, buyuk davlat arboblarining xizmatlarini haqqoniy va to'la ochib
yoshlarga ko'rsatish to'g'risida ko'rsatmalar berildi va bu ishlar amalga oshirilyapti. Demoqchimanki, ilgari umuman biz qaysidir ma'noda chet el olimlaridan orqadamiz. Boburning davlatchilik siyosati masalasida. Faqatgina Bobur shoir, Bobur tarixchi, undan uyoq o'tmaysiz. Lekin dunyo tarixida eng uzoq hukmronlik qilgan davlatlardan biri sanaladi. Bobur asos solgan davlat 1504-yili Kobulda asos solingan bo'lsa, keyinchalik albatta poytaxt Agraga, Dehliga ko'chadi va 353 yil davomida hukmronlik qilgan. Bunaqa uzoq hukmronlik qilgan davlatlar dunyo tarixida juda kamdan-kam. 100 yil, 120, 130 yillik davr sürgen. Endi Rim imperiyasi albatta ko'proq hukm sürgen. Ana shuning uchun ham dunyo siyosatchilari Boburning davlatchilik siyosatini, Boburiylarning davlatni boshqarish tartibini, ulardagi o'ziga xos bo'lgan yo'nalishni juda qiziqish bilan o'rganishadi. Bugun biz yoshlarimiz orasida ham chiqyapti, Boburning davlatchilik sohasida, Bobur tarixi bilan shug'ullanishlar uchun anchagina ko'paydi. Bu albatta quvonchli hol. Albatta Zahiriddin Muhammad Bobur kabi büyük mutafakkirni tilga olganda uning adabiy merosi ya'ni Bobur nomani eslab o'tmasdan bo'lmaydi. Bobur noma dunyoning juda ko'plab tillariga tarjima qilingan. Keling hozir o'sha Bobur nomaning jahon adabiyotida tutgan o'rni haqida suhbatlashsak. Bobur noma o'ziga yarasha xos uslubda yozilgan. Yozuvchi va Bobur shunos olim Xayriddin Sultan til bilan aytganda Boburnoma Boburning umr daftari edi. Ya'niki Bobur boshidan o'tgan barcha voqealarni vaqti-vaqti bilan qog'ozga tushirib borgan va keyinchalik ularni tahrir qilib, uni mana shu voqeati Boburiy, tuzugi Boburiy nomlari bilan keyinchalik Boburnoma deb juda mashhur bo'lib ketadi. Bu o'ziga xos yo'nalishda yozilgan bir alohida bir janr bo'lib, tarixiy memuar asar bo'lib, unda Bobur boshidan o'tkazgan juda ko'plab voqealarni bayon qilish bilan birgalikda O'rta Osiyo, hozirgi Afg'oniston, Xorazon, Hindiston xalqlarining tarixini, ularning madaniyatini, bu o'lkalarda Bobur o'z ko'zi bilan ko'rgan hayvonot olami, geografik joy nomlari va boshqa-boshqa juda ko'plab nodir ma'lumotlarni o'z ichida saqlagan. Shu bilan birgalikda Bobur qaysidir ma'noda Temuriylar shajarasini yoritib beruvchi Boburnoma asarsan Boburnomada ma'lumotlar keltiriladi. Ya'niki Amir Temurdan boshlab to o'zining otasigacha bo'lgan va undan keyin Xorazondagi, ya'ni Temuriylarning shajarasini, ularning ota farz bolalarini, Temuriy malikalarini nom-manom tilga olib beradiki, bu shajarashunos olimlarimiz uchun o'ziga xos bir qo'llanma darslik sifatida asosini ham o'taydi. Mana siz faoliyat olib borayotgan institutda xalqaro tashkilotlar bilan hamkorlik aloqalari yo'lga qo'yilgan. Nazarimda xalqaro olimlar bilan ishlash yo'lga qo'yilgan. Zahiriddin Muhammad Bobur bobomiz haqidagi, ularning ijodi haqidagi fikrlari qanday xorijiy olimlar? Xorijiy olimlar jumladan masalan o'sha Boburnomani boya yuqorida tilga aytib o'tdik, Yevropaning juda ko'plab tillariga tarjima qilingan. Galland tiliga, fransuz tiliga, ingliz tiliga va boshqa-boshqa tillarga. Men misol uchun oxirgi marta Hindistonga borganimda, Hindistonda Björk Koller ismli belgiyalik tarixchining kitobini olib keldim. Ingliz tilida yozilgan juda katta, nihoyatda yaxshi yozilgan kitob. Endi tasavvur qiling, Belgiya qayerda, Hindiston qayerda? Va Boburiylar tarixi bilan qiziquvchi. Va yana yuqorida bergan savollaringizga javob, Bobur shaxsi shu darajada Yevropada qiziqish bilan o'rganiladi. Endi o'shanda Björk Koller aytadiki, Boburiylar davlati jahon madaniyatiga qo'shgan hissa beqiyosdir deb ta'rif beryapti. Hindistonlik olimlarining va boshqa olimlarning o'sha Boburga bergan bahosi buni noyob shaxs ekanligi, o'ziga yarasha qoldirgan moddiy va ma'naviy merosini alohida gapirishadi. Moddiy merosi haqida hozir yana suhbatlashamiz. Mana sizlar hozir gapirayotgan so'zlaringizda ko'proq ma'naviy merosi, ya'ni o'sha Boburnoma, Boburning Aruz risolasi, uning mubayyin asari va ulardagi ma'naviyatga qo'shgan hissa, mana shu kitoblardagi. Moddiy meros deganda albatta bu kitoblar o'zlari ham qaysidir ma'noda moddiy meros sanalgan bilan keyinchalik Bobur davrida va undan keyin davrda qurilgan masjidlar, me'moriy obidalar, jumladan Toj Mahal, Humoyun maqbarasi va undan tashqari bog'dorchilik san'atining, ya'niki Movarounnahrdagi Amir Temur davrida boshlangan chorbog' usulidagi bog'dorchilik san'atining Hindistonga kirib kelishi. Mayli, so'zimiz uchun yana bitta misol keltirib o'tayin. Hindistonlik olimlardan bittasi yaqinda mana shunday bir fikrni bildiradiki,
Boburilarni qo'shgan büyük xizmati, sivilizasiya, yani taraqqiyotni rivojlantirishi bu Hindistonning bosh vaziri Jawaharlal Nehru vaqtida aytib o'tgan, ta'kidlab o'tgan nihoyatda katta siljishlarni oldinga amalga oshirgan. Mana bugungi kunda texnika, texnologiya olami jadal rivojlanib ketdi va aytishimiz kerakki, yoshlar ko'proq telefonga berilyapti. İnternetga berilyapti. Mana shunday jarayonlarda tarixiy shaxslarimiz haqida qandaydir ma'lumotlarni olish, to'plash, o'qish, o'rganish biroz chetda qolayotgandek nazarimizda. U mana shu kabi yoshlarga siz qanday tavsiyalarni aytgan bo'lardingiz? Endi albatta texnika rivojlangan, bugungi kunda ma'lumotlarni tez topish uchun internetda foydalanish kerak albatta. Lekin o'sha yoshlarimiz bugungi kunda internetdan to'g'ri va samarali foydalanish kerak. Yani ki o'zlariga kerakli ma'lumot bilan ma'naviy boyligini boyitadigan, ma'naviy jihatdan ilm oladigan saytlarga kirib va o'sha saytlarda ishlashi albatta bu tahsinga sazovor. Lekin bekorchilik bilan, yani ki vaqtni bekorga o'tkazish, keraksiz saytlarga kirishi ma'naviy, axloqiy jihatdan bizning nafaqat bizning, umuman insoniyatga xos bo'lmagan ba'zi bir saytlar borki, undan yiroq yurishlarni tavsiya etamiz. Xususan tarixiy shaxslarimiz Zahiriddin Muhammad Bobur bobomiz masalan ularni ijodlarini o'rganishni qanday bir yangicha bir yo'llari o'yla topilyapti shular haqida emas. Endi qarangki, mana internet haqida gapiryapsiz. Bugungi kunda Telegram, WhatsApp va shu bilan birgalikda YouTube kanallarida nihoyatda juda ko'plab mana shu tarixiy shaxslar, tarix haqida va boshqa-boshqa sohalarda kanallar ochilmoqda. Ana o'shalarni ichida masalan, bugünkü men özümüz yaşlarımız bilan solishtirganimda Hindistonlik yaşlar bizlerden ancha oldinda ekanligini his qilaman. Qaysi ma'noda? Çünkü men bir nechta o'sha musiqa sohasida, klip yaratishida yoki bo'lmasa o'sha tarixni o'rganishda Hindistonlik mana shu kompyuter sohasi bo'yicha yoki ularning mana shu IT deyiladi, bu sohadagi ularning amalga oshirgan ishlari juda oldinda va dunyoning ilg'or yetakchi yoshlaridan sanal. Albatta bizdan ham yoshlar chiqishdi, mana bugungi kunda kuzatib boramiz, yoshlarimiz chiqishyapti. Lekin baribir ham balki aholi soni ko'pligi jihatidandir yoki boshqa sohadandir, ular to'g'ri yo'nalishga vaqtini berishyapti. Bolalarimizga o'sha kitob o'qishda ham, kerakli kitoblarni tanlashda va bugungi internetda foydalanishda ham ustozlarning vazifasi ularni to'g'ri yo'lga solishimiz kerak. Albatta bu bizning vazifamiz va shu bilan birgalikda ota-onalari ham farzandlarini nazorat ostida olib borishlari, maktablarda, universitetlarda ularni to'g'ri yo'naltirishimiz kerak. Umuman olganda Zahiriddin Muhammad Bobur bobomizning ijodiy yo'li qolaversa siyosiy maydonda tutgan o'rni haqida juda uzoq gapirishimiz mumkin va o'rganishimiz kerak bo'lgan jihatlar juda ham ko'pligini biz suhbat davomida yana bir karra bilib oldik va sizga qiziqarli ma'lumotlarni taqdim etganligingiz uchun alohida rahmatlar aytamiz. Mazmunli suhbat uchun rahmat, ilmiy faoliyatingizda omadlar yor bo'lsin deb qolamiz. Rahmat. Azizlar, ko'rsatuvimiz davom etadi.